Sizga savolimiz bor edi. Qanday qilib bu natijaga erishgansiz? Bilasizmi? Laylo, bitta narsa so'rasam maylimi? So'ray. Kelajakda turmush o'rtog'ing qanaqa bo'lishini xohlaysan? Turmush o'rtog'im mashhur bo'lishini xohlayman. Ashulachi yokida aktyor. Hech bo'lmaganda shoir. Shoirlar ham mashhur bo'ladimi? Agar men she'r yozsamchi, menga muxlislik qilasanmi? Siz SMS deblab yozamisizmi? Shoir bo'lmoqchimisiz? Shu deganing uchun hamchi? Men shunaqa shoir bo'laman. She'rlarimni eshitib lol qolasan. Yo'q, sizdan shoir chiqmaydi. Ko'rasan, shunaqa she'r yozaman. Ishonmaysanmi? Yo'q. Yuring, ovqatlanamiz. Bitsam sherlar muhabbatdan ahvoli tang ekan demang feelinglar bas g'ibatdan kuygan yurak bag'rim yemang kambag'alda yo'qda qadr muhabbatdan chekib jabr qaddim sira ko'tara olmay qilayapman zo'rg'a sabr ih ko'nglimning qo'nchog'i endi baylar o'yinchog'i qayda qoldi senga bergan sevgimizning ko'zmunchog'i ih ko'nglimning o'yinchog'i endi baylar o'yinchog'i qayda qoldi senga bergan sevgimizning ko'zmunchog'i she'rlarimni olib boring o'qib meni eslab yursin ayting mashhur bo'ldi yoring kimsiz qolganini ko'rsin qayting demang endi o'ldim baribir qaytib borolmasdim dastingizdan shoir bo'ldim eplab maktub yozolmasdim she'rlarimni olib boring o'qib meni eslab yursin ayting mashhur bo'ldi yoring kimsiz qolganini ko'rsin qayting demang endi o'ldim baribir qaytib borolmasdim dastingizdan shoir bo'ldim eplab maktub yozolmasdim Bo'pti. Bo'pti. Xayr. Xayr. Bo'pti. Xo'p, xayr. Assalomu alaykum. Xolajon, yaxshimisiz? Qizimni kuzatib qo'ydingizmi? Menga qarang, bolam. Siz juda ham yaxshi yigitsiz. Lekin bu hayotda yaxshi bo'lishlik bilan chegaralanmaydi. Yigit kishini cho'ntagida 4 so'm puli bo'lish kerak. Men qizimni yaxshi joyga uzatmoqchiman. Meni tushungandirsiz. Bu yerda sizni boshqa ko'rmay. Marhamat. Keting. Ota-onang yuzin burdi, kambag'al deb yerga urdi. Onangga ayt, siz haydagan yigitga ham omad kuldi. Yurmadim taqdirdan nolib. Bu dunyoda yorsiz qolib yodga tushsang ovunarman alamimni she'ridan olib ayting siz ham suyganmidiz kambag'aldan kuyganmidiz narx belgilab qizingizga boylarga deb tug'ganmidiz ayting siz ham suyganmidiz kambag'aldan kuyganmidiz narx belgilab qizingizga boylarga deb tug'ganmidiz she'rlarimni olib boring o'qib meni eslab yursin ayting mashhur bo'ldi yoring kimsiz qolganini ko'rsin qayting demang endi o'ldim baribir qaytib borolmasdim dastingizdan shoir bo'ldim eplab maktub yozolmasdim she'rlarimni olib boring o'qib meni eslab yursin ayting mashhur bo'ldi yoring kimsiz qolganini ko'rsin qayting demang endi o'ldim baribir qaytib borolmasdim dastingizdan shoir bo'ldim eplab maktub yozolmasdim she'rlarimni olib boring o'qib meni eslab yursin
maktub yazarmazdım. İnsan astoydil mehnat qilsa, harakat qilsa, o'ylagan barcha orzu niyatlariga albatta erishadi. Pul inson uchun qay darajada muhim? Bilasizmi? Pul faqat insonning ehtiyojlari uchun kerak bo'ladi. Insoniy tuyg'ularni esa hech qanday pulga sotib olib bo'lmaydi. Ya, assalomu alaykum, shoir aka, qalaysiz? Tuzumisiz? Rahmat, yaxshi. Tanigan bo'lsangiz, men ham xonandaman. Bir ikkita she'rlaringizdan bersangiz, birgalikda ijod qilsak. Mayli. Malol kelmasa, ofisimga o'tib birgalikda gaplashsak yaxshi bo'ladi. Bilasizmi? Bunaqa masalalarni keyin gaplashamiz. To'xting. Keyingi ijodlaringiz. Sizga bir ikkita savollarimiz bordi.